Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Xudo xohlasa, O'zbekistonda eng yangili, eng qaynoq narsalarni mana bizda bilasizlar, Bodo kompaniyasi JMP firmasini original narsalardan chiqardi. 1 tonnali, 500 kilolik. Kimga xizmatlar kerak bo'lsa, shunaqa videomiz yoqqan bo'lsa, laykni bosib turib, YouTube kanalimizga o'tir. Haydang, Shopir aka, bir ko'rsatib qo'ying bu kanallarga. Bomba, eng O'zbekistonda eng yangiligi. Buni qarang, ketishini qarang. Doda Xo'jada, Doda Xo'ja motorollarni qarang. Ey, вообще, ey, тапочка lar ko'rib ko'tlari yonib ketsin, o'sha тапочка lar bor edi. Ana uni qarang, ana uni qarang, ketishini. Baza bu, haqiqiy baza. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, YouTube kanalimizga o'tib, bombani bosib turib, motorollar Yulduz Usmonova mingan, Ozoda Mirsaidova mingan, Ozodbek Nazarbekov mingan moshinachalarni dublikatidan mana ko'rishlaring mumkin. JMP bizni. Mana bu eng qizig'i bilasizmi kim? Jahongir Poziljonov boyvachchasida minganida mana ko'ringlar, ey, qarang. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, samosval mana motorollarimiz, samosval motorollarimiz ham chiqqan. YouTube kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Manzil Qo'qon shaharni ichida, 4-больница ni oldida, Marvaridni oldida Bodo kompaniyasi.